Aziz opajonlarimiz, qizlarjon, o'rtoqjonlar, ustimdagi kofta yubkani juda ko'pchilik so'rovdinglar, ko'pchiligi yetmay qolgan va endigina keldi. Mana shunaqa asal bo'lib tikilgan, materiali yumshoq, холодок, ayni yozga kiyiladigan mazza narsa, muzdekkina kiyasizlar, o'zi hechkili kelmaydi. Narxi 200 mingdan, размер 48 dan 60 gacha. Mana расцветка larni ko'rsatib o'taman. Расцветка lar shunaqa, ko'ryapsizlar. Малиновый расцветка, yubkalarni ko'ryapsizlar, teglari qo'sha tegli, choco расцветка si, mana shunaqa горчишка, mana горчичный расцветка si, бежевый, ko'pchilik yoqadigan kapuchino sevimli rangi va qora расцветка lar. Opajonlar, ushbu kofta yubkamizni narxi 200 ming, скидка da. Materiali lyuks качество dagi холодок лён material, opalar. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Kelib xaridlaringlarni amalga oshiringlar. Hammanglar.